İlmi tədqiqat müəssisələrinin infratuzulmasını yanada müstəhkəmləş və innovasiyon fəaliyyətini rivajlandırış məqsədində Xorazm viloyatida innovasiyon rivajlanış agentligi tomonidan bir qancha istiqbolli loyihalar qo'llab-quvvatlanmoqda. Navbatdagi reportajda shular haqida so'z boradi. Ma'lum ki, innovatsiyalar intensiv iqtisodiy o'sishning asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Aynan bugun innovatsiyalar hayotimizning ajralmas bir qismiga aylanib ulgurdi va hayotimizning barcha jabhalariga kirib kirildi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ayni paytda biz Gurlan tumanidamiz. Mana shu tuman ham innovatsion tumanlardan biriga aylantirilgan. Birgalikda ko'rsatuv doirasida bu yerdagi innovatsion loyihalar bilan tanishamiz. Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan 798 million so'm mablag' ajratilgan grant mablag'i. Asosiy bizda o'zimizni Xorazmda tabiiy o'sadigan yantoq, qamish, beda, qizilmiya o'tlaridan tayyorlab, keyin o'zimiz fermer xo'jaligimizda yetishtirgan bu amarant o'simligidan poyalarni qo'shib, har xil donlar bilan granulalangan yem ishlab chiqarish loyihasini ishga tushirdik. Tabiiy o'sadigan yantoq, qamishlarni shu chorva mollari uchun foydali qo'yimli ekanligini keyin bu amarant o'simligi dorivor bo'lib hisoblanadi. Shuni ham o'zimiz fermer xo'jaligida yetishtirib, shuni qo'shib mana shunaqa granula ishlab chiqardik. Chorva mollari uchun qo'yimli oziqa. O'zim chorvador fermer xo'jaligi rahbariman. O'zimni mollarimda sinab ko'rdim. Natijalari yaxshi, o'sishi, semirishi, sutni ko'paytirishi hammasi yaxshi. Hozir o'zimiz qo'shni fermer xo'jaliklariga yana shu aholiga arzon sifatli qilib yetkazib berib turibmiz shu yerni. Birinchi mana bu nimaga asosiy har xil yantoq, qamishlar, beda solamiz. Keyin bu donlarni hammasi solinib, un qilinib bu yoqqa o'tadi. Bu yerda vitamin qo'shamiz, har xil vitaminlarni qo'shamiz o'ziga. Keyin bu yoqqa o'tib granulalanadi bundan. Keyin u yoqda qoplarga solib chiqarib tikib tayyor mahsulot holida chiqib ketib turadi. Buni oddiy ozuqadan farqli tomonlari nimalarda? Endi bu faqat yo makka yo bug'doy yo bo'lmasa faqat gunjarani yegandan ko'ra 5-6 xil mahsulot qo'shiladi bunga. Keyin vitamin qo'shiladi, ozgina tuz qo'shamiz chorva mollari bo'yicha. Bular hammasi un qilib tayyorlanib pishgan hisobda chiqadi granula bo'libdi. Shirotga nisbatan yo bo'lmasa faqat bug'doyni arpani uniga nisbatan buni yaxshi yedi. Ham samaradorligi ham yaxshi, o'sishi, sut ko'payishi hammasi yaxshi. 630 million so'mlik mahsulotni yetishtirib sotdik shu kungacha. Hozir ham fermerlarimiz o'zlari buyurtma qiladi, shunaqa shunaqa chiqarib ber deb, shularga chiqarib berib turibmiz. Keyin o'zimiz aholiga ham sotib turibmiz shuni. Tajriba qildim deyapsiz, o'sha amarant poyasiga ham to'xtalsak-da, qanday uni amalga oshiriladi? U bizda masalan o'simlikni yetishtirish tartibi, jarayonlari qanday kechdi? Yuring, amarant o'simligi bilan tanishtiramiz, ko'ramiz. Shu amarant o'simligi mana bu dona, amarant o'simligining dona. Bizlarda o'zamiz gullarni o'zim fermer xo'jaligimda ekdim. Aprel oyida ekiladi. Gektariga 1 kilo 200 1,5 kilo urug' ketadi. Bir marta sug'oriladi bu. Gektariga 100 kilo karbamid bersa shu bilan bo'ldi. Bir marta sug'oriladi, bir marta kuzda oktyabr oylariga pishib yetiladi. Chorva mollari uchun bu to'yimli oziq hisoblanadi. Endi bir yangi loyihamiz bor. Shartnomasini qildik. Keyingi oyda buni moyina oladigan amarant o'simligini donadan moy ishlab chiqaramiz. Buni moyi 100% mahsulot eksportga yo'naltiriladi. Keyin bundan chiqqan kunjarasi yana shu o'zimiz granulaga, yemga qayta ishlashga ishlatamiz. Bu makka jo'xori poyasi qo'shib ishlatilgan. Bu yerda 6 xil o'zimizda chiqarib turibmiz. Mana bu amarant poyasidan ishlangan granula. Bu qizilmiya o'zimizda bo'yon. Bu bo'yon qizilmiya poyasidan qo'shib ishlangan. Bu beda poyasi qo'shib ishlatilgan. Va bu yantoq. Yantoq o'simligining poyasi qo'shib ishlatilgan chorva uchun dorivor foydali oziqa. Bu qamish, qamish poyasi qo'shib ishlatilgan. Hozir bizda ko'proq beda poyasini ishlab turibmiz. O'zimiz fermer xo'jaligida yetishtirgan beda. Endi bu uskuna 50% 60% o't bilan ishlaydi bu. Faqat dondan chiqarmaydi, faqat o'tdan chiqarmaydi.
Yantok, kamış, beda, qizilmiya, makkajo'xori va amarant o'simliklari qorishmasdan granullangan ozuqa yem tayyorlashni yo'lga qo'yish tijoratlashtirish loyihasi bugun amalda. Natijada kuniga 10 tonna granullangan tayyor mahsulot ishlab chiqarmoqda. Shuningdek, loyiha amalga oshirilishi 10 ta yangi ish o'rni yaratilib, 500 tonna omuqda yem ishlab chiqarish imkonini berdi. So'nggi texnologiya va avtomatlashgan uskunalar yordamida barcha bosqichlardan o'tkazilgan mahsulotlar so'ngida qoplarga joylab qadoqlanadi. Gendeki bir söz yurtmakçı bölgen loyuha hem özünün inovasyon tamamları bile acıralık duradı. Yani bana şu loyuha için 714 milyon soma bile acıratılgen 6'da daimi ve 28 de mavsumi işçi oranı hem yaratılışıya erişilgen bu yerde. Hazır bu vakı bölü etken ingesek işçi reyanları gitmekte. Akıl osimliklerden boy ve fito çaylar işler çıkarış reyanları ge hazır bu gelikte bir vakı bölemez var. Loyuha asosçısı biz gel hazır bana şu loyuhanın özellik tamamları hakkında kıskaça malumat hem verip otadılar. Loyuha 2021 yılında inovasyon razılığı tamamında mal eleştirilgen. Dorivor o'simliklarni yetishtirish va qayta ishlashni yo'lga qo'yish. Loyihamiz doirasida 6 ta turdagi dorivor o'simliklar yetishtirilgan va qayta ishlash yo'lga qo'yildi. Innovatsiya tomoniga keladigan bo'lsak, dorivor o'simliklar plantatsiyalarini yaratish, ularni sug'orishdagi va agrotexnik tadbirlarni olib borishdagi o'ziga yarasha yangi texnologiyalar joriy qilindi va Xorazm iqlim sharoitida sho'rlangan tuproqli yerlarida dorivor o'simliklarni yetishtirish va yaxshi hosil olish bo'yicha ishlar olib borildi. Hozir ko'rib turganingiz, dorivor o'simliklardan yog' olish liniyasi. Bu yerda hozir biz sedana moyini olish jarayonidamiz. Innovatsiya vazirligi tomonidan qayta ishlash va yetishtirish uchun 714 million miqdorida grant mablag'i ajratilgan. Shundan biz hozirda yetishtirishni qayta ishlashni amalga oshirib turibmiz va ichki bozorga sotishni boshladik. Import o'rnini bosuvchi, ya'ni bizga kirib keladigan Eron va Saudiya Arabistoni sedanasiga nisbatan o'zimizni mahalliy sedan ishlab chiqaramiz. Yog'lilik darajasi ham yaxshi. O'zbekistonni o'sha Sirdaryo va Samarqand sedanalariga qaraganda 37%gacha yog' beryapti. U O'zbekistonda eng yaxshi natijalardan desak bo'ladi. Ulgurji dori vositalari bilan shunda savdosi bilan shug'ullanuvchilar bilan ishlaymiz. Ularga hozir oyiga o'sha yog'lardan 3000 ta, 4000 ta, choylardan 8000 ta, 10000 ta atrofida ularga yetkazib beramiz. Yog' olingandan keyin birinchi filtrdan o'tadi. Birinchi filtrdan o'tgandan keyin o'zi yog' hamma yog' ham tindiriladi. Filtrdan yaxshi o'tishini istasangiz, bir 15 kun atrofida tindirilishi kerak. O'sha cho'kindilari cho'kib bo'lgandan keyin yana filtrlanadi. Yana filtrlangandan keyin o'sha to'g'ridan-to'g'ri qadoqlash jarayoniga o'tadi. Dozatorimiz yarim avtomatik tarzda qadoqlaydigan 100 gram, 350 gramgacha qadoqlab beradi. Buni qadoqlagandan keyin qopqon qotiriladi va bu yoqda yorliqlash jarayoni o'sha ishlab chiqarilgan sanasi seriyalari bosilgandan keyin mahsulotlarimiz qadoqlanadi. Bu yoqda dori vositalaridan fito choylar ishlab chiqarish liniyasi, o'sha hozir qadoqlash jarayonidamiz. O'sha kerakli dori o'simliklarini yig'indisidan o'sha shalfej, tiva o'simliklari, mochichek, rastorobsha o'simliklarini o'ziga yaqin o'simliklari bor. Masalan, rastorobshani faqat o'zini solinmaydi bizada, urug'i, poyasi i o'zini tarkibida o'sha jigarga yordam beradigan arpa degan o'simligi, kalindula o'simliklari yig'indisi maydalanib, o'sha aralashtirilgandan keyin 2 gramdan litr paketlarga joylanadi, keyin biz bu yerda tayyor qoladi. Keltiramiz. Bizda yetishtirilmaydigan o'sha tog' o'simliklari bo'ladi, ularni olib keltiramiz. Qolgan hammasi o'sha Xorazm sharoitida yetishtirilgan o'simliklar. O'ziga yarasha qiyinchiligi bor, injiqligi bor, endi dori o'simliklari undan tashqari o'sha kimyoviy vositalarni qo'llashdagi muammolar dori o'simliklarga o'sha tarkibiga ta'sir qilish. Shuning uchun o'ziga yarasha qiyinchiligi bor dori o'simlik yetishtirishda ham. Oldin plantatsiyasi deyarli yo'q edi. Tiva o'simligi, shalfey o'simligi, kalindula, rastorobsha o'simligi, amarant va sedana o'simliklar. Xorazm iqlim sharoitida birinchilardan bo'lib yetishtirishni boshlaganmiz. Hozirda o'shalarni qayta ishlayapmiz. Gurlan tumanida oddiy igir, mavrak, sivya, sedana, amarant, oq karrak kabi dorivor o'simliklar yetishtirish va qayta ishlashni tashkillatish loyihasi ham qo'llab-quvvatlandi. Natija esa yomon emas. Yiliga 6 tonna oddiy igir ildizi, mavrak yaprog'i, sivya bargi, oq karrak moyi, sedana yog'i, amarant, amarant silosi tayyorlanmoqda. Ayni kunlarda korxonada fito choylar, sedana, rastorobsha yog'larini to'liq quvvatda ishlab chiqarish ishlari boshlab yuborilgan. 2023 yilda tumanimizda innovatsion
rivojlanış agentligi tomonidan 3 loyiha 1 milliard 784 million so'm moliyalashtirildi. Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan o'tkazilgan tanlovlarda, demak, tumanimizdan tashabbuskorlar o'z loyihalari bilan qatnashib turibdilar. Ularga yaqindan ko'maklashib turibmiz. Hozirda 3 loyihamiz tanlovda qatnashmoqda, ilmiy texnik kengashda. Undan bittasi 4-chi bosqichda ko'rilyapti, ikkita loyihamiz 3-chi bosqichda ko'rilyapti. Tumanda innovatsiyalarni joriy qilish bo'yicha ishchi guruh tashkil qilingan. Masalan, o'tgan yili nogironlarga smart aravachalar ishlab chiqarish loyihamizga innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan 787 million so'm grant mablag'i ajratildi. Bu loyihamizda hozir binolari tayyor, uskunalar o'rnatilgan, montaj ishlari qilingan, xomashyolar keltirilsa, loyihamiz to'liq quvvatda ishni boshlaydi. O'zingiz yoqtirgan asarni maroqli xordiq chiqarish barobarida o'qish bu ikki karra vaqtingizni tejashga xizmat qiladi. Ayni paytda ham mana bu yerda guvoh bo'layotganingizdek, yoshlarimiz nafaqat kitob o'qishlari, balki bu yerda shaxmat, shashka bilan shug'ullanishlari, shu bilan birgalikda o'z vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari ham mumkin. Prezidentimiz ko'p ta'kidlaganidek, har bir maktab o'quvchisi bitta kasbni egallash kerak, o'shani maqsad qilgan holda 24-chi maktab hududida tuman hokimi tashabbusi bilan shinamgina bu kafe tashkil qilganmiz. Bu kafemiz ko'p narsani o'z ichiga oladi. Mo'jazgina kitoblari bor, kompyuterdan zamonaviy kasblarni o'qitishni yo'lga qo'yganmiz. Bunda SMM hozir eng talabgir bo'layotgan kasblardan zamonaviy SMM, YouTube'da ishlash, dasturlash tillarini o'rgatish yo'lga qo'yilgan. Mana hozir yoshlarimiz darsdan keyingi bo'sh vaqtlarida unumli foydalanib, o'zlarining bilimlarini oshirib, qo'shimcha bir kasbni o'rganishni boshlaganlar. Yaratilgan keng imkoniyatlardan foydalangan holda shu narsani yoshlarga bir ko'proq manfaatli bo'lish maqsadida o'yladik, qildik. Shuni inobatga olgan holda mahallamizdagi, maktabimizdagi eng iqtidorli bolalarni saralab olib, ularga IT dasturlash tillarini ham o'rgatishni boshladik. IT bilimlarini oshirib, yurtimizga kerakli mutaxassis bo'lib yetishadi. Yana innovatsion loyihalaringiz ham bor deb eshitdik. Mana shular haqida ham ma'lumot berib o'ting. Sholi qobig'idan ekologik toza oziq-ovqatlar idishlar ishlab chiqarish loyihamiz bor. Hozir bu eng oxirgi etap, ya'ni moliyalashtirish etapida turdi. Innovatsiya agentligi bilan tashkil qilingan aksiyalarda qatnashib, muvaffaqiyat tugatib, loyihamiz hamma etap bosqichlardan muvaffaqiyatli o'tdi va hozir moliyalashtirish etapida. Ishga tushunishda esa qo'shimcha 10 ta ishchi o'rin yaratilish reja qilingan. Bu loyiha O'zbekistonda birinchi tashkil qilinyapti. Ishlab chiqarishi bilamizki, plastik idishlar butun dunyoda muammo. Bizning loyihamiz aynan ana shu muammoga ajoyib yechim bo'la oladi. Ya'niki, sholi qobig'idan tayyorlangan idishlarimiz tabiatda tez chirindiga aylanib, umuman tabiatga ziyon tegmaydi, ekologiyaga ajoyib yechimimiz hisoblanadi. Ta'lim maskani atrofida foydalanilmayotgan joy bugun o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etilishiga xizmat qilmoqda. Ayniqsa, tezkor davrda axborot texnologiyalari kasblarini egallash nafaqat dunyoda, balki mamlakatimizda ham ommalashmoqda. Raqamlashtirish zamon talabiga aylandi. Bejizga bu mavzuga to'xtalmadik. Ahamiyatlisi, olib borilayotgan mashg'ulotlar mahalla yoshlari uchun IT yo'nalishida ham tajriba orttirish imkonini bermoqda. 24-chi umumta ta'lim maktabida o'qiyman. Menga IT yo'nalishi yoqardi. Hamda maktabimiz yonida bu kafe ochilgan men uchun katta imkoniyat bo'ldi. Bu yerda IT kurslari, SMM marketing, mobilografiya kurslari bo'lgani bois men shu yerga kela boshladim. Vaqtimizni bekor o'tkazmasdan shu yerga kelib, kurslarda qatnashmoqdamiz. Men kelajakdagi maqsadlarim SMM marketing bo'yicha yaxshi mutaxassis bo'lib yetishish. Bugun biz ko'rsatuvimiz doirasida so'z yuritgan loyihalarning barchasida qaysidir ma'noda ahamiyatli jihatlarni ko'rishimiz mumkin bo'lmoqda. Ularni qo'llab-quvvatlanishdan maqsad ham shu edi aslida.